Turning markaziy uchrashuvida e'tirof etilayotganda Samarqanddagi bahs Dinamo Navbahor, Shersaka Samarqandda bo'ldi. Boshlab bering Shersaka shu o'yin haqida. Bu o'yinni ko'proq nima desa bo'ladi, taktik jang desa ham bo'ladi. O'zi ilgari oxirgi yillarda bizda ko'proq maydonda masalan futbolchilar hal qilgan, futbolchilarning ijrochilik mahorati, ko'p narsani baribir futbolchilar hal qilganda. Hozir ko'proq endi bundan buyog'iga murabbiylar o'rtasidagi qanaqadir taktik janglar ko'proq ko'rsak kerak bu yog'iga. Sababi mana kechagi o'yin ko'rsatdi. Dinamo Navbahor haqiqatdan markaziy o'yin maqomiga mos bo'ldi. Agar bu o'yinni ko'rmagan futbol muxlislari bo'lsa, bitta YouTubedan topib ko'rishi mumkin. Haqiqatda zo'r o'yin. Har tomonlama Dinamo tezkorlik bilan boshladi. Juda bir nimada bosim qilib va birinchi bo'lib gol urdi o'yinning boshida va eng menga o'sha o'yinda nima desa bo'ladi, esimda qolgan joyi Navbahor tezda qayta oldi. Tezda javob bera oldi. Tez reaksiya bildirdi va tez javob to'pini qaytardi. Agar o'sha vaziyatda menimcha oradan 5-6 daqiqa o'tib Navbahor gol urmaganda juda qiynalardi, chunki Dinamo yana oldinga borardi, bosim qilishi aniq edi. Va shu jihatdan Navbahorga tasanno. Ikkinchi golni ham urdi. Va ikkinchi bo'lim ko'proq o'sha maydon markazida kechdi. O'yin maydon markazida bo'ldi. Asosiy ishlar aynan tartibliroq o'ynadi. Navbahor juda tartibli o'ynadi. Shundoq ko'zga tashlanib turibdi. Deyarli brak yo'q. Misol uchun o'yinning statistikasini ko'rsanglar, XG bo'yicha ham Navbahor oldinda, to'g'ri paslar bo'yicha ham, pozitsion hujumlarda hammasida Navbahor statistik ko'rsatkichlarda Dinamodan oldinda bo'ldi. Vaholanki Dinamo ko'proq to'pga egalik qilgan bo'lsa ham baribir hujumlarni oxiriga yetkaza olmadi. Endi birinchi o'yin tarkibga yangi futbolchilar kelgan biroz qiyin bo'ladi. Kim kamroq xato qilsa, o'sha yutadigan o'yin edi va o'sha kam xatoni Navbahor qildi. Dinamo ko'proq hujum qilgan bo'lsa ham, pozitsion hujumga ko'proq e'tibor bergan bo'lsa ham juda ko'p yo'qotishlar bo'ldi. Kutilmagan xatolar bo'ldi, qilish kerak bo'lmagan xatolar bo'ldi. Shuning uchun o'sha ikkinchi taymda vaziyatni o'z tomoniga og'dira olmadi. Qaytanga Navbahorda qarshi hujumlarda yaxshi imkoniyatlar bo'ldi. Bitta narsani aytmoqchi edim, yana mana Dinamoni ikkita tarafi bor-da, ikki xil nima qilsa bo'ladi. Birinchisi bu jamoada o'xshasa zo'r o'xshaydi. To'xtatish qiyin. Bitta o'sha o'yinga tanlagan uslubi, taktikasi, o'sha bosimi bitta o'xshab ketsa o'xshaydi. O'xshamasa o'xshamaydi. Xuddi o'tgan Bunyodkor bo'l o'yinda umuman o'xshamagan, xohlagancha o'ynadi. Buzilib ketdi, chochilib ketdi, pas beradigan joy tepada, tepadan joyda pas beradi. Yana bitta tomoni bor, ko'p e'tibor beraman Dinamoning o'yinlarida. Mana shu professional futbolchilar umuman futbolda kamdan kam bo'ladigan xatolar bor. Shuna xatolarni qiladi Dinamo. Ya'ni ne обязательно kutilmagan, qilish kerak bo'lmagan xato. Ikkinchi golni ko'ringlar-da. Mana ikkinchi goldan oldin to'p havodan kelyapti va darvozabon chiqish kerak yoki himoyachi bir-biriga paskaska qilish yoki himoyachi qaytarib olish kerak. Jimlik. Navbahor bormadi. E'tibor bergan bo'lsanglar, men o'sha takrorini ham ko'rdim. To'pga yoki darvozabon yoki himoyachi birinchi bo'lib kelyapti. Unaqa vaziyatda raqib nima qiladi? O'rozib xato. Raqib nima qiladi? Ko'proq o'sha qarshi hujum bo'lmasligi uchun darvozabon to'pni olib yoki himoyachi olsa, tezkor qarshi hujum boshlamas uchun pozitsiyalarni egallaydi. Navbahor bormadi to'pga-da. Nimagadir Dinamo darvozaboni ham chiqmadi va himoyachi kelib to'pni shundoq boshi bilan urib sovg'a qildi. Vanya Ilich ketdi, burchak to'p ishladi. Burchak to'pini shunchaki sovg'a qildi va o'sha burchak to'pidan gol o'tkazib yubordi Dinamo. Ya'ni kutilmagan, hech kim kutmagan kerak emas joyda Navbahor ham bir bosim qilmayotgan joyda shuna xato qildi va o'sha xatodan jazoladi. Aytmoqchi bo'lganim, Dinamoda shunaqa bir o'ziga xoslik bir shunaqa tomonlari bor. Navbahorga keladigan bo'lsa, juda tartibli ko'rindi menga. O'tgan mavsumdagi oxirgi o'yinlarni inobatga olinglar, ko'ringlar. Maydonda nima qilishni bilmayotgan Navbahor va hozirgi kecha Dinamo bilan birinchi turda deyarli xatosiz, umuman brak qilmagan Navbahor. Keyin qolaversa, menga olib kelgan legionerlarni o'yini ham yo'qdi. Ayniqsa 23-raqamdagi futbolchisi birinchi taymda chap qanot himoyachi Sanjor Qodirqulovni bir 20 marta xato qilishga majbur qildi, adashmasam. Juda nima deydi, tezkor, texnikasi yaxshi. Vanya Ilich adashmasam. Qolgan himoyadagi futbolchilar ham tartibli o'ynadi, deyarli xato qilmadi. O'tkir Yusuf ikkita yaqqol golli vaziyatdan qutqarib qoldi. Bekorga terma jamoani birinchi raqamli darvozaboni emasligini isbotladi. Hatto birinchi golda ham qaytargandi. U Azomonov ko'pchilik gapirdi, kuchli zarba, Azomonov yaxshi zarba berdi. Hujumchilar aqlli bergan, aqlli, ya'ni O'tkir ham o'qidi-da. O'tkirni bitta ustunlik tarafi
ko'p darvozabonlarni ajratib turadigan tarafi u To'g'ri. raqibi yo'q, to'g'ri pozitsiya ham Voqea tanlaydi. chiqdi. U o'qiy oladi. Hujumchi, unga qarshi kelayotgan hujumchi qanaqa qatga tepadi, qanaqa zarba berishini oldindan biladigan darvozabonlarga вообще respekt. Shuning uchun teng kuchli jamoalar o'rtasida biroz tartibliroq o'ynagan Navbahor g'alaba qozondi bu deyman. Va shu Navbahorda yana bir ishni e'tirof etmoqchi edim. Maydon markazida o'sha kuni Quvondiq Ro'ziyev ham zo'r o'ynadi. Kroos olib ketdimi yo Modric olib ketdimi? Nimaga unaqa bo'ldi deb. Yomon o'ynagan futbolchisi yo'q Navbahorda kecha. Navbahor bitta narsa, Navbahor Andijon bilan Navbahor deyarli emas, yangilandi jamoa. O'tgan yilgi jamoa bilan bu yilgi jamoa umuman boshqa. Ya'ni murabbiy ham, futbolchilar ham butkul yangilandi va bunaqa jamoalarga aslida qiyin bo'ladi. Ya'ni yangi jamoa. Navbahor bu turda birinchi o'yin uchun Kapazzi jamoani yaxshi tayyorlagan, bu so'zsiz va Dinamoni ko'pchilik favorit qatorida ko'rdi, lekin Navbahor o'zini uyida edi. O'zini uyida edi, lekin Navbahor shu kuni dastlabki 5 daqiqani hisobga olmaganda, dastlab 5 daqiqada Dinamo zo'r ko'rindi, juda tezkor, ba'zi anaqalarda qanaqadir dominantlik qilib, вообще o'yinni zo'r boshladi, lekin Navbahor esankiramadi. Spokойно, xotirjam, bemalol o'yinni o'zi qo'liga oldi, tenglashtirdi, gol urdi, o'yinni polni nazorat qildi. Va bu nimani evaziga hozir Jaloliddin aytganda, maydon markazida Navbahor Dinamoni shunchaki yeb qo'ydi va bu asosiy o'sha nimada balansni ushlab maydonni boshqargan futbolchi Quvondiq Ro'ziyev bo'ldi. Bu ham menimcha Navbahor uchun juda yaxshi transfer bo'ldi. Shu Vanya Ilich yaxshi o'ynadi. Umuman yangilangan jamoa uchun birinchi tur deyarli ideal bo'ldi va bo'lib hamki Samarqandda Dinamodan g'alabani tortib oldi. Ya'ni comeback qildi-da baribir. Zo'r hammasi Dinamo uchun yaxshi boshlandi, Navbahor uchun teskari edi. Lekin shu holatda birinchi o'yindayoq Samarqandda vaziyatni o'z tomoniga og'dirib olish bu hazilakam narsa emas va ko'rindiki Timur Kapadze bu yil nafaqat shunchaki medallar uchun, balki o'sha chempionlik uchun bemalol endi to'g'ri birinchi tur, lekin baribir ayta olamiz. Men o'yinni ko'rib, o'yin sifatidan kelib chiqib ayta olaman. Navbahor bemalol Neftchi va Paxtakorga chempionlik uchun kurashda bemalol kurash taqdim etadi va endi ko'ramiz. Zaxirasi yaxshi Navbahorda, lekin sifat darajasi sal oqsashi mumkin va o'ylaymanki baribir yozda imkoniyat bo'ladi. Masalan, va eng muhimi yaxshi boshladi va endi ko'ramiz. Men to'g'risi 3-turni intiqlik bilan kutaman, chunki Paxtakor Navbahor o'yini juda dahshat bo'ladi menimcha. Nimaga hamma 3-turda o'g'irlanib qoldi-ki? Qur'ani ko'zi ko'r deb bekorga yetishmaydi. Yomon ham ko'r ekanda. Bu yoqda Neftchi bilan Andijon bor, Dinamo bilan Nasaf bor. Yo'q, Dinamo Nasaf boshqa kunda. Yo, bitta turda. Bitta turda. Yo'q, men Neftchi Andijon, Paxtakor Navbahor bir kunda-da. Mana shu sal qiyinchilik tug'di. 10-mart kuni. Endi soatini to'g'rilasa bo'ladi. Nasaf 12 edi unda. 1 soat farq bilan.